Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Bu darsda biroz chalg'aymiz o'zimizda va bolalardagi semizlik haqida suhbatlashamiz. Bugungi mavzuyimiz nomi bolalardagi semizlik deb ataladi. Ko'chada o'zini evlolmaydigan yum-yumaloq bo'lib qolgan bolalarni ko'rganmisiz? Albatta bu ham semizlik. Bu qandaydir bir gormonal o'zgarish. Bu qandaydir bir psixologik o'zgarish, bu qandaydir bir tartib, ovqat tartibini o'zgarishi. Ammo bu o'zgarish. Mana shu haqda bugun bilim olamiz. Voyaga yetgan inson o'z tana vaznini me'yor darajasiga keltirish uchun qancha mehnat va ruhiy tarbiyadan o'tadi. Agar semizlik bola organizmida paydo bo'lgan bo'lsa-chi? Bolalarning semizligi o'rtoqlarining orasida kulgiga qolishi, o'zini besuqnaqayligidan uyalish, kamsitilgandek his qilish, fizkultura darslarida eplay olmaslik va o'zini ota ham yomon ko'rib, o'zini nafrat bilan o'ziga boqishdan iborat bo'lib qoladi. Bola organizmi ko'p ovqat talab qilganida ota-ona avvalo uning o'sishi kerakligini hisobga olmog'i zarur. Hozirgi fast foodlar zamonida bolaga fast food yegizib katta qilmaslikni maslahat bergan holda xuddi kattalar kabi bolalar semizligi ham avvalo ruhiyatni kasalligi ekanligini, ruhiyatni og'ishchi ekanligini tushunib olishingiz kerak. Bola na yeganini biladi, na to'yganini biladi. Bir dasturxon bo'lib jamuljam bo'lganingizda, bir kosa yoki bir kosadan kamroq ovqat qo'yganingizda yig'lab yuboradigan bolalar ham bor. Yoki o'rindan shaq turib, ash qozondan olib kelib yeydigan bolalar bor. Yoki ovqatdan qolgan idishlarni yuvish uchun ana shu joyda yana ovqat yeb oladigan bolalar ham bor. Bola so'ngsiz va o'zi bilmay qolib ko'p ovqat yeganida uning organizmidagi modda almashinuvi tubdan izdan chiqqanligini his qilishingiz kerak. Bolani bu ruhiy muammosini psixolog bilan yoki dietolog bilan hal qilishingizni so'rar edim. Farzandingizni semizligini oddiy holat o'sa o'tib ketadi deb hisoblamang. Bola kerakli mutaxassislar ko'rigidan, gormonal tekshiruvlardan o'tkazilishi shart. Ota-ona bolasiga uyalmaysanmi? Ovqat bermaymi? Kattalardan ham ko'proq ovqat yeyoryapsan-ku degan tanbehlar bilan munosabat qilishi noto'g'ridir. Chunki bolani ovqat yeyishga katta istak paydo bo'lganligi buning tanasida ishtaha ochuvchi gormonlar miqdorini ko'payib ketganligi bilan belgilanadi. Patologik ishtahani bola o'z qurbi bilan to'xtata olmaydi. Bolaning miyasidagi qon aylanish, kislorodga to'yilish jarayoni tubdan buziladi. Bu bolalar tez charchaydilar, chunki suyaklari kalsiyga to'yilmagan. O'sayotgan suyaklari esa juda katta yukni ko'tarishga majbur bo'ladi. Buni oqibatida suyaklar zirqiraydi, oyoq og'riydi, ko'p terlaydi, bosh og'riydi. Semizlik dardiga chalingan bolalarda ko'p terlash, ko'p uxlash, o'zini boshqalardan olib qochish, ko'pchilikka qo'shilmasdan sinfda oxirgi partalarga o'tirib olish kabi holatlar bo'ladi.
Yani bu bollar şu oxirgi partalarda yaşırınıp non yetkenliğini görürsüz. Kimdir bir onlarsa yetken de koldan bular bilmezse op koygenliğini ham görürsüz. Farzandingizga yordam berishning bitta yo'li davo taktikasini paydo qilishingiz kerak. Bu esa faqat va faqat shifokor ko'rigi, qon analizlari va shu oqibatida aniq bir to'xtamga kelish. Bir oila bo'lib, sifatli, kamiy uglerodli, ko'p oqsilli mahsulotlardan me'yorida tanovul qilish oiladagi ovqatlanish ratsionini to'g'ri shakllantirish va tartib intizomli ovqat yeyishga o'rgatish siz kattalarning ishidir. Ota-ona tarbiyasi farzandga to'g'ri ratsion va shakllangan ovqatlanish tartib qoidalarini tarbiyasini berishdir. Aniq vaqtda, aniq muddatda, aniq sonli, aniq gramli ovqat berishingiz kerak bolaga. Farzandingizda tinimsiz ochlik paydo bo'lishini kasallik deb qabul qiling. Bu kasal yoki kasal emas deb baho bera olmaysiz, ammo shifokorga birinchi ko'rsatma. Agar farzand to'yganini bilmayotgan bo'lsa, farzandni ishtahasini to'xtatadigan dorilar, uning ovqatlanishiga ta'sir etuvchi moddalar bermang, zinhor, zinhor bermang. O'zingiz farzandingizning ruhiyati bilan shug'ullanaman deb o'ylamang. Sizga aniq ko'rsatma kerak. Sizga farzandingiz bilan muloqot qilishni aniq yo'l-yo'rig'ini psixolog o'rgatishi kerak. Bolalikdan semiz bo'lgan insonga ikki karra qiyin. Avlodlari semiz bo'lgan insonlarga ikki karra qiyin. Bolalardagi semizlik bolalarni ich-ichidan baxtsiz qiladi. Bolalardagi semizlikning eng og'ir psixologik va tana muammolariga olib keladigan holatlari bu tashqi olam bilan muloqotidir. Semiz bolalar kechroq yuradi. Semiz bola o'rtoqlari bilan teng yugura olmaydi. Semiz bolalar o'rtoqlari bilan to'laqonli muloqot qila olmaydi, ustidan kulishadi. Bu esa uning g'ururini o'ldiradi. Semiz bolalar tez yig'laveradi. Semiz bolaga siz u bizdan ancha qiyin. Unda patologik ishtaha, boshqarib bo'lmaydigan ber, ber, ber degan ichki maxluq va atrofdagilar sen semizsan deb sindirgan ruhdan boshqa, ruhiyatdan boshqa yana nima bor? Bugun sizga farzandlar semizligi haqida gapirib o'tarkanman. Aniq ko'rsatmalarga qadam qo'yamiz. Farzandga to'g'ri ovqatlanish tartibini o'rgatishimiz lozim. Har bir oilada o'z ovqatlanish madaniyati, uslubi, miqdori shakllangan. Farzandingizning yoshligidan ovqatga munosabatini shakllantiring. Bolalikdan boshlab me'yorni bilishiga o'rgating. Oxirgacha yeb qo'y, polvon bo'lasan degan so'zni aytishdan oldin unga yeyishga qurbi yetadigan ovqatdan ikki barobar ko'p ovqat berish kerak emas. Bola o'z me'yorini bildi, to'xtadi. Yo'q, polvon bo'lasan, yeb qo'y deyish noto'g'ri. Ma'lum vaqtlarda ma'lum
miqdorda ovqat tanovul qilishni o'rgatishingiz lozim. Bu harakatlarni semizlikka aloqasi yo'q deb o'ylamang. Farzandingizni aniq ovqatlanish rejasi va ratsioni bo'lganligi uni qaddi-qomati raso bo'lishiga olib keladigan bitta yagona yo'ldir. Ovqatlanayotgan paytda shovqin-suron, baqir-chaqir, televizor bo'lmasligi yaxshiroq. Buni qanchalik uddalay olasiz yoki uddalay olmaysiz bilmadim. Ammo tinchlikda, halovatda bir-birlaringizni ko'zingizga mehr bilan qarab ovqatlanishga nima yetsin? Farzandlaringiz bilan ovqatlanayotgan paytda shiddatli ovqatlanishdan tiyiling. Va farzandingizga ham yevol bo'l sovib qoladi degan ko'rsatmalarni bermang. Aniq. Aniq. Sen sovuq ovqat yeyishni xohlayapsanmi deyishingiz mumkin. Farzandingiz hayotda o'z o'rnini topishi kerak. Xususan tanasini to'g'ri shakllantirish kerak. Bunda siz ota-onalarning o'rni, tarbiyasi, uydagi ovqatlanish ratsionini, kun tartibini ko'rsatib berish sizlarga bog'liq. Agar o'zingiz o'ta ko'p ovqat yesangiz, har joyda chaynalib yursangiz, dasturxoningiz kuni bo'yi uyda yig'ilmasa, bu farzandga qanaqa qilib yordam beramiz, ayting. Oilangizda aniq vaqt, aniq muddat va aniq ratsionni belgilang. Soatlab yig'ilmagan dasturxondan voz keching. Ovqatlanish vaqtini belgilang. O'sha vaqt tugashi bilan dasturxonni yig'ing. Dasturxon ochiq va uzoq muddat davomida televizor bilan birgalikda chaynalishlar bu palapartish ovqatlanishga kiradi. Siz buni eplaysiz deb o'ylayman.